hozirgi bitta slaydni ko'radigan bo'lsak demak sxema tarzda tushuntirib beri sxema tarzida biz tushuntirib bermoqchimiz bu mana xorijdan kelgan yigirma oltinchi mart kuni aniqlangan bemorimiz bu mana ko'rib turibmiz o'zini mana oilasida kichkina oilasida turmush o'rtog'i qizi va qarindoshlaridan onasiga ikkita singlisiga ukasiga keliniga jiyaniga singlisini keliniga nabirasiga jiyaniga osinni opasi singlisiga bundan tashqari bu yana bu oila a'zolaridan tashqari ish joyi va ko'chalarga chiqqani natijasida onasini mana parvarishlagan uydagi mana xizmat qilgan odammiz bularda bu kuzatilganligi demak <laughs> u onasi <laughs> slaydlar oyuringlar iltimos mana keyingisini mana hamkasbi mana buni ko'radigan bo'lsak o'n beshinchi mart kuni aniqlangan bu boshqa bemorimiz bunda mana oila a'zolaridan eri o'g'li kelini nabirasi qizida onasi opasi singlisi kelini xolasi jiyani butun oilaga bu tarqab ketyapti va boshqalarni boshqalarni biz oladigan bo'lsak bu mana o'zi ishxonasiga borganda hamkasbi do'stlari bilan mana uchtasi bilan muloqot qilgan ularda mana ko'rib turibmizki o'n besh nafarda shundan besh nafar oila a'zolari oltita yaqin qarindoshlari e, bitta hamkasbi va uchta e, do'stlariga bu kasallikni tarqatib beryapti keyingi slaydga o'tamiz mana e, e, keyingisida biz ko'rishimiz e, mumkinki hozir operatorlarimiz qo'yishib e, bersa kerak o'rtoq rejissyorlar iltimos saydni almashtirib bersangiz Iı, bu bemorimiz 27 mart kuni aniqlangan bu keyingi bemor hozir biz slaydda chiqsa kerak ha siz tushuntirib beravering alisher qayomovich bu mana andijon viloyatida bo'lgan holat bu oila a'zolaridan otasiga onasiga bu yuqtiryaptida bu eskilayd yigirma oltinchi mart buni aytib o'tdik bundan keyingisi bor otasiga onasiga bundan tashqari e'tibor beringlar otasini otasi yuqtirganligi natijasida otasi o'ttiz oltita hamkasbiga yuqtiryapti otasini hamkasblarini to'rtta qarindoshiga yuqiyapti va yana boshqalar bilan muloqotda bo'lish natijasida uch nafariga mana shu yigirma yettinchi mart kuni aniqlangan bemorimizni bitta otasi orqali tarqalayotganligi lekin buni bitta o'zidan xuddi shunday holat qirq oltita kuzatildi birgina odamda birgina odamdan qirq oltita lekin undan yuqtirgan otasidan mana biz aytib beryapmizki qirq nafarida yana kuzatilyapti demak ketma ket bu ketib qolyapti nima uchun mana shu bemorimiz k bemorimiz e, demak kasallik belgilari boshlangan bo'lishiga qaramasdan murojaat etmagan diagnostika qildirmagan tibbiyot xodimlariga aytmagan men yani, mana shunday holatlardan yana bir nechtasini misol qilib keltirmoqchiman mana toshkent shaharidagi bir bemorimiz turmush o'rtog'i bilan turkiyaga borib kelgan va bu ham mart oyida kuzatilayotgan holat ha, mart oyida kuzatilyapti hozir virusologiyaga yotqizilgan 8 nafar oila a'zolariga bu kasallikni yuqtiryapti hammasini biz majbur bo'ldik hozir olib borib u yerda davolashga eng achinarlisi mana uni ota onasi va 7 va 8 yasharli ikkita yosh bolalarga ham yuqtirgan bundan tashqari mana toshkent viloyatidagi bir bemorimiz 26 martda bunda kasallik belgilari boshlangan bo'lishiga qaramasdan besh kun mobaynida uyda bo'lgan murojaat qilmagan va o'ttizinchi mart kuni ahvoli og'irlashib turib bu shifokorlarga murojaat qilyapti buni yotqizyapmiz diagnoz tasdiqlanyapti bugungi kunda bu og'ir ahvolda o'ta og'ir ahvolda pnevmoniya bilan e, demak bizda ivl de. apparatida yotibdi bundan tashqari mana yana e, toshkent viloyatidagi e, bir bemorimiz bunga mana e'tibor berishlarini so'rardimda bunda ham kasallik belgilari bo'lgan ana shu biz aytgan yo'talish tana haroratini ko'tarilishi hattoki nafas olishda qiyinchiliklar ham paydo bo'lganda lekin murojaat qilmaganva i̇şte, murojaat qilmasdan bu 4 ta tashkilotga borgan biz hozir majbur bo'ldik 4 ta tashkilotni yopishga va buni orqasidan 52 ta odam bu shu kasallikni yuqtirdi ya'ni hozir kunda kontaktda bo'lgan mana e, biz odamlarni hammasini nazoratga olyapmiz buni o'zida bir yuz uchta e, holatda shunday kontaktnilar aniqlangan ular tekshirganimizda bu e, kasallik tasdiqlandi va yana bitta bemorga to'xtalmoqchiman e, bu bemor ham uchta e, tashkilotda ishlayotgan bo'lgan shu uchala tashkilotda yuzdan ortiq hamkasblarini biz nazoratga olishga ki, to'g'ri keldi undan tashqari qanchasi bilan u ko'chada ko'rishgan mahallasida ko'rishgan kasalligi boshlangan bila turib bu shunday holatga yo'l qo'ygan va bugungi kunda buni orqasidan qirq oltita bemor <laughs> yotqizildi qayd etilgan a bunday oladigan bo'lsak bu jinoyat bu bilib turib shuncha odamga kasallikni yuqtirish juda ko'p mamlakatlarda bunga keskin choralar ko'rilyapti va yana bitta bemorga to'xtalib o'tmoqchiman bu ham xorijga borib kelgan va yetti nafar oila a'zolariga mana shunday kasallikni yuqtirgan va yana hozirgi kunda mana shu bemorimiz tufayli biz bir yuz yigirma uchta insonni fuqaroyimizni nazoratda ushlab turibmiz nimaga u shu safardan qaytib kelib o'zida tantana qilgan alisher ayimovi demak hozir siz keltirgan misollarga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak barcha mana shu kasallik tarqalishini o'zagi xorijdan kelgan fuqarolarimizga borib taqalyapti to'g'rimi albatta, ta, albatta mana manasunde...